Tak, orqamda turgan mashina bugungi obzorimizda. Yonida o'tirsangiz ham emotsiya, просто бешеный emotsiya berar ekan. Ну-ка. Так, что там? Рассказывай, qani. Hammaga assalomu alaykum. Bizning kanalimizga xush kelibsizlar deb boshladi-yu, katta blogerlar. Aha. Tak, orqamda turgan mashina bugungi obzorimizda. Yeshka 213 63. Menimcha shaharda sanoqli bo'lsa kerak. Da. Потому что bu har kimga ham emas ekan bo'lmaydi aka. Men buni ko'rmadim, Islom mindi. Ne, вообще mashina ideal, просто ideal. Yonida o'tirsangiz ham emotsiya, просто бешеный emotsiya berar ekan. Lekin orqada uncha bermaydi ekan. Ну, конечно, orqada hech nima ko'rinmaydi-yu. Tak, videoxasi menimcha aytishni kerak yo'q. Любой tarafdan qarang, ma'larni ozgina qilib qo'yish kerak ekan, lekin. Qani? Bu kameraga ko'rinmayapti, lar ko'rsatamiz. Men to'sib qolma. Ne, ko'rsataylik bo'pti. Da, по мелочи. Monon bilan mono sepilgan ekan. Krilo и этот kapot. Da. Любой tomon olda mana, oldidan ol. O'zi aka, в целом mashinada full aka. Navrot hammasi bor ekan. Nega tursam uzoqroq oldi? Qani? Nega tursa yarashar ekan? Qani? Oy, buni bunday qilaylik aka. CLS orzu qilaman minishdi. Yani bu ham shuni nimasidan, nima deydi? Avlodidan. Da, ashuni sortidan bu. Plus minus почти bir xil. Lekin CLS, согласись, более brutalniroq. Конечно. Bu mashina menimcha yosh ham tanlamasa kerak, pol ham tanlamasa kerak. Ayollarga ham, erkaklarga ham, yoshi kattaga ham, yoshi kichkinaga ham yarashib ketarsa kerak bu. Ну, конечно. Misol uchun BMW agressivniyda, u женский emasda mashina. A Mercedes klassika такой. Sportsmeniga ham mashina ideal, просто ideal. Mashina bor-u, emotsiya berar ekan. Yo'llarni ham bosib qo'ydi mana. Как будто они знали. Kamera bor. O, ashuni men tagiga qo'ysan ekan-a? Tagiga. Ne, mashina yuradi ekan lekin aka. Da? Men hozir endi как и любой odam o'zim uchun informatsiya yig'dim-da, baribir bunaqa informatsiya ko'p emas-da bizda. Lekin birortasi yomonlamayapti aka. Da, kaprizli mashina pulim bo'lsa minma deyapti aka, bu prikинь. Sportsmenga ham, там biznesmenga ham, короче, любой odamga yarashib ketaveradi deb o'ylayman menimcha. O'zi в целом, unda mo videoxasi qanaqa ekan sizga? По 10 balli shkale. Videoxa asal, zo'r. Soska-da. Вообще. Qarang. Lekin orqasi sal yoqmaydi menga mashina. Nimasi yoqmadi? 213larda. Ozgina можно было доработать. Nimasi yoqmadi aka? Yana bitta tomoni bor-da, bu только stokovoy. Ikki xona shu yerda. Va alaykum assalom. Qanday? Yaxshimi? Desol yaxshi tinchmi? Assalomu alaykum. Sog'. Ishlar yaxshi? Да, YouTube'ga. Могу заснять? Конечно, конечно. Настоящую? Да. 6.3. Да, V8 biturbo. Bratishkalar keldi, mobilograf. Bu bola haligi Ayvashni yurgizadi. Ayvashni yurgizadi. Da, Ayvashni hamma biladi. Qandaysan? Assalomu alaykum. Assalomu qanday yaxshi? Xullas shunaqa. Со всех сторон mashina idealniy. Turishni qara buni. Da, lala. Endi bunday qiling aka. Сразу bunday qilaylik-da. Zavod qiling-da aka bitta. Yo'q, kalt bermadim-ku. Menda edi. Сразу sport plusga qo'yib o'ring-da aka. Aha. Yo'q, zavod qolmay. Bitta tushir yana. Tak. Endi urinchi. Bu gay bor ekan o'yda. Короче, shunaqa. Assalomu alaykum. 05 bo'lyapsanmi? Xullas, meriyadamiz vyxlop bor edi. Vyxlop o'zi родной edik. Keyin
nimalar keldi akalar. Xullas mumkin emas ekan bu yerda biz bilmardik. Yani prosta vixlab bu yerda drift hech narsa qilganimiz yo'q. Endi hozir orqamizdan borasizlar, tekshiramiz. Yana keyin если родной bo'lsa qo'yaveramiz dedi. Endi может hozir boramiz. O'zi ko'rsa qo'yaveradi. Proverkaga kelganmiz. Nima? Hozir problemasi nima bo'lyapti desa, отстрел bor-ku bo'ladi. Ozgina bosh og'riq bo'lyapti. Mana ma'da jiga turibdi. Yo, bilmayman nima bo'ladi. Boshda og'rityapti ozgina endi. Nimadan boshlash bilmayapman-ku. No, уже dars davom etyapti. Bu yerda emas, hozir chiqamiz. Premium. Bu короче Hamidni da, bolalarni nima detailing centeri bu. Kesam Yo'q yo'q ekan, ekan, yo'q ekan, ketib qolibdi. Уже kechgadir sheplar uyga ketadi aka. Indamay qolasiz. Mana bolalar, bular mobilograf bolalar, mana bolalar. Tegi degan. Hali ancha-muncha detailing centerlar yurgizadi. Mobilnikdan oldin yurgizgan. Bular hozir o'zlariga content print qilyapti, biz ham bu yerda o'zimizga content print qilyapmiz. No, atak. В целом, mashinani temasiga keladigan bo'lsak, mashina yopildimi hozir? Mana bu gay masalasi почти yopildi. yopildi. Da, почти. Chunki hamma o'zini родной 6.3 tok. Vixlopi bo'ladi, chunki ob'yom katta. Men ishonasizmi? Men vlogda ichida aytmoqchi edim. Nimagadir biznikilar hammasi stok, buni ko'rchi, dabbar qilish kerak, stage bosish kerak, yo deb demoqchi edim. Yo'q, rolikda o'zida, davomida. No, atak bilmayman hozir qanaqa bo'ladi. Lekin mana M5lar yuribdi o'shdagilar. Ko'rchi, normal yuribdi. Mana Tako отстрелlar вообще бешеный yuribdi-da, ular nima bo'lyapti men bilmayman. Отражение бар ма? Обычный тапқанimiz. Там qap-qora жоқ qilib turibdi. Biroq sirtqa hech nimasi yo'q. Yo'q, hech qanday. Elagi ozgina effektdan beradi. Qap-qora bo'ldi. Anti-отражатель ekan. Ha, anti-blik tipada. Антиблик, да, типа можно так сказать. Ha. Yaxshi da. Короче, mana shu nima sixodu meni ham tekshiryapman mana. Mana. Yo'q, bu tashqariga nimasi bermaydi ekan, Islom. Yo'q, nima? Только отражениеga. Yo'q, tako temniroq ekanda, endi ozgina mana. Xullas shunaqa bugungi kun ham Ozgina sarguzasht ham bo'lyapti, lekin bilyapsizmi? shunisi bilan qiziq. Da. Bolalar gaz uryapti hozir. Hozir ikkinchi ekipaj kelyapti hozir. Ishga ketilak qo. Ochada. Уже ko'payib ketdi, bolalar hamma kelyapti. Tam shaharda yurishibdi-yu. Masalan, vixloplar bilan. Aha. Ulardiki qanaqa bo'lar ekan? Shuni bitta Ladda. interes qo'yish kerak ekan. Akam o'yda qarab turibdi. Ketdi. Bo'pti, uni bitta probat qilamiz ekanda. Problemasi tugadi. Motomga gapirish shekilli. Mashinani problemasi tugadi. Aha. Уже kech kirib ketdi. Unaqa obzorga ulgurmadik, xullas. Biz 1 soat rashodni oldik, 1 soat shu yugur bilan o'tib ketib qoldi. Yana inshaalloh отдельно bitta olamiz kunduzgiga. Kechasiga ham bitta olamiz. Chunki 6.3 tapkani beraman desangiz, yo'llar tugab qoladi, yo mashina ko'p. Shuning uchun bugun unaqa test drive kun bo'lmadi. Men tushunishim bo'yicha bugun kayfiyatim o'ldi shekilli, a? Yo'q, kayfiyat o'lmadi. Prosta shunisi bilan qiziq o'zi aslida. Конечно. Bugunga emas ekanda, yana olamiz inshaalloh. Hatta bugun ham normal vlog bo'ldi, lekin. Da, cho'tki bo'ldi, lekin bu просто dabbat qilib qo'yish kerak edi, ozgina bo'ldi. Dabbat qo'yish kerak. Endi buni yurishni bitta ko'rsatamiz. Bu может kechqurun olamiz yana bitta. Yo, kechqurun hammasi bor, отдельно yana bitta olamiz. Salonlar yonadi-yu bularki. Anaqa. Yo'q. Chiroyli turadi mashina. Kunduzgi yana bitta olamiz xullas. Bu, короче, bitta vlog bo'ldi. Unda bunday qilaylik. Bu ознакомительный. Xullas, bunday qilaylik, Instagramingizni ayting, yozib qo'yaman Instagramingizni. Bo'ldi. Instagramga qo'yamiz buni. Da, Instagramda yozamiz. Mana shu endi. Bu короче, hozir bo'pti, onasini emsin. Birinchi rolik shunaqa bo'ldi. Bu birinchi rolik endi ko'p yildan beri olmayapmiz. Bu birinchi rolik. Bugungi rolik ознакомительный bo'lib qoladi shunda. Odroq joyni ozgina. Shunga shu bilan, по-моему, video tugatib Tugatamiz, yo'q, отдельно bitta olamiz lekin. Yana ob'yomi nechta ot kuchi bor? Da. 570 ta dedimi? 570 bitta. 570 bitta ot kuchi. Xullas, bunday qilaylik aka. Hozir mono vlog tugadi. Bundan keyingi выпуск mashina bo'ladi yana. Shu. No, уже Instagramga ham qoldirib qo'yaman. Siz oxiriga dabivay. Shunaqa.
Nima deymiz? To'polon qilmanglar. Bo'lmasa shunaqa bizdaqa holat bo'ladi. Rasmi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, gaplashamiz yana. Keyingi Podpis vlogda qilinglar. ko'rishguncha, ha. Obuna Kommentariy bo'linglar, yozinglar, kommentariy onasini yozinglar. yozinglar. Endi 4 ta odam ko'rsa ham 4 ta like ham dilanasidi. 4000 ta dey. Rasmi. Shunaqa. Sizlarni eng keyin odamlarga tavsiya beraman. Hozir поддержка qilinglar, потом будет поздно deb Ha, biz qo'yaman. tepaga chiqadigan bo'lsak, Biz letim deydimmi, deydi. da. Shunaqa. Xullas